Assalamualaikum, hurmatli Qo'shki bir hafta sentr obunachilari. Qo'shki bir hafta sentrimizdan Cobalt avtomobili sotildi. 2 soat oldin YouTube'a qo'yardik mashinani. Aksiyada qo'yamiz deb. 40 litr benzin salib beramiz, nomerini olib beramiz deb. Mashinamizni sotildik, benzinni salib keldik. Ertaga xudo xolasa nomerini ham beramiz sizlar. Bizlar sizning hisobdan Qo'shki bir hafta sentrdan. Xudo xolasa mashinamizni ham Qo'shki bir obata keldik. Musafir degan joramiz, do'stimiz, sinfdoshim joram. Joram mashinani olaman, anam yasab qo'yataman dedi. Xudo xolasa yana mashinani olib kelib topshiryapmiz. Yana kelet yana. Yaxshi kunlar, to'ylar ham mening. Salom, ishlaringiz omad. Jora ishlaringiz omad. Omonlikda ko'rishali. Otanangizni baxtiroq sog'salomat yuring. Otanangiz sizni baxtiroq sog'salomat yursin. Neki umid muradingiz bo'lsa yetishavering joram masalan. Omad ishlaringizga. Hamma tabrikli bir mehribon tabrikli. Rahmat. Ayting, tabrikingiz bo'lsin. Yaxshi shunday. Balamni yerishavergan xudoning ishga ketganlar ham, bundan ham yaxshi mashinalarni minishim, men ham yasaratgan xudoyim. Yaxshi kunlar ham minib yurganingiz, sizlar ham ishlaringiz omad tilayman. Sağ salamatlik yurtimiz tinch bo'lsa. Mana mashinamizni topshirdik xudo xolasa. Ana. Ana dedes. Dedesine iyi verelim. Yine geldim kapsalar. Hadi şuna girmeyin. Rahmet.